Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ikrom Aliboyev 1994-yil 9-yanvar kuni O'zbekistonda tug'ilgan. Millati o'zbek. O'zbek futbolchisi, yarim himoyachi, Janubiy Koreyaning Seul klubining o'yinchisi va O'zbekiston milliy terma jamoasi a'zosi. U poytaxtning Lokomotiv klubining yoshlar jamoasida o'ynadi. 2016-yildan temiryo'lchilarning asosiy tarkibiga qo'shila boshladi va tez orada jamoaning asosiy o'yinchilaridan biriga aylandi. 2018-yil 13-dekabr kuni Aliboyevni Janubiy Koreyaning Seul klubiga o'tishi e'lon qilindi. Futbolchi bilan shartnoma 2021-yilgacha hisoblanadi. U O'zbekiston o'smirlar terma jamoasi safida 3 ta o'yinda ishtirok etgan. Shuningdek, O'zbekiston yoshlar terma jamoasida 6 ta o'yin o'tkazgan. 2015-yil iyun oyidan boshlab u O'zbekiston milliy terma jamoasida ishtirok eta boshladi. Shu kungacha u 7 ta o'yinda maydonga tushgan. Ikrom Aliboyevga omad tilab qolamiz.